Salomlar, assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqiqiy chorva, qo'y, qo'zi ishqibozlari. Barchangizga juma ayyomi muborak bo'lsin deya bugun oyning boshi 1-iyun biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumanidagi Devo Textil oldidan sizlarga videorolik tayyorlayapmiz. Xudo xolasa Tojikistonda toza simjun kashdan hisori qo'ziqo'chqor ishqibozlari uchun maxsus yangi partiya qo'ziqo'chqorlarimiz yetib keldi. Xudo xolasa mana shu videoda oxirgacha ko'rsalaring, mana shu qo'zilarimiz haqida sizlarga to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va sizlardan like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agarda siz bizning kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'n tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kiritib borayotgan mana shunday chotki-chotki videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar. Bo'lmasam sizlarni ko'p kutirmagan holatda biz videolarimizni boshladik. Xo'p, do'stlar, ko'rib turganlaringdek biz videolarimizni boshladik. Tojikistonda toza hisori kashdan simjun qo'ziqo'chqorlaridan 35 bosh yetib keldi. Xudo xolasa, ko'ryapsizlar, qo'ylarimiz 6 oylikdan 7 oylikka dor bo'lgan holatdagi nomeradin qo'ziqo'chqorlarimiz. Xudo xolasa, qo'ying bormi desa, bor deydigan nomeradinlari faqat bizda azizlar. Ko'ryapsizlar, qo'ylarimizning holati juda ham idealniy darajada. Qorasidan deysizmi, kashtanidan deysizmi, simjunidan deysizmi, barcha-barchasidan yangi partiya 35 bosh qo'ziqo'chqorlarimiz yetib keldi. Xudo xolasa, qo'ylarimizni ko'ryapsizlar, tani joni sog', yuzlari tiniq. Qo'ying bormi desa, bor deydigan qo'ylarimiz faqat mana shu ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaring, xudo xolasa, kelishtirilgan narxlarda, optim narxlarda olish imkoniyati mavjud bo'ladi, do'stlar. Ko'ryapsizlar, qo'ylarimiz mana dumbalarni qaranglar, dumbalarni. Haqiqiy toza hisori qo'yda o'zi dumbasidan paxlab olsa bo'laveradi, to'g'risi. Ochiq dumba nasl davom ettiradigan qo'y juda ham boshqacha bo'ladi, azizlar. Mana ko'ryapsizlar, qo'ylarimiz o'zi sekin mana bu past tomonidan tulab ketishni boshlayapti. Xudo xolasa, bularda junini olishingiz ham keragi yo'q, sababi qo'ylar o'zi simjun, ya'ni o'zi tulaydigan paroda qo'ylarimiz mana shu qo'ylar bular, ya'ni 6 oy, 7 oylik holatdagi qo'ziqo'chqorlarimiz. Xudo xolasa, bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa, ekraningizdagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaring mumkin. Xudo xolasa, chiroyli narxlarda yetkazib berishga harakat qilamiz. Tani joni sog'liklariga bir hafta garantiyalar beriladi. Bir hafta davomida yemasa, ichmasa, agarda bir nuqsoni bo'lsa, olib kelib o'rniga almashtirib olib ketish imkoniyati mavjud bo'ladi, azizlar. Endi bularni ming gapirib, ming maqtagandan eng asosiysi narxida. Shuning uchun sizlarga optimiga, ya'ni 35 tani hammasini bir joyga olaman deganlarga 1 million 700 ming so'mdan baho qo'yyapmiz. Qiziqqanlar shoshilamiz. Bundaqa narxlar, bunday qo'zilar hali beri to'g'risi har doim ham kelavermaydi. Ko'ryapsizlar, qo'ylarimizning holati idealniy darajada. Juda ham chiroyli holatdagi qo'zilarimiz. 1 million 700 ming so'mdan qiziqqanlar ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqinglar va o'z qo'yingizni olish imkoniyati sizlarda mavjud bo'ladi, azizlar. Mana qaranglar qo'ylarni. Dumbani qarang, dumbani. Jonivor 2 yashar qo'ydi, dumbasini damini berib yuboraman deydigan qo'zilar mana mana shular bo'lsa kerak mana. Mana qarang, mana bu jonivorlar. Shoshilamiz azizlar, xudo xolasa. Dastavkalarimiz O'zbekiston bo'yicha dastavkalar bor. Kelishilgan holatda sizni xonadoningizga yetkazib beramiz. Endi 1 million 700 ming so'mdan optimga baho qo'yyapmiz. Agarda ichidan siz 4 ta yoki 5 ta yoki 6 ta yoki 2 ta tanlab oladigan bo'lsangiz, uni holatiga qarab turib kelishamiz. Sababi bu qo'ylarimiz ichida har xil partiya qo'ylar bor, ko'ryapsizlar. Kichikroqlar variantlari bor va kattaroq variantlari bor. Kichikroq variantlari yengilroq, kattalari sal balatroq bo'ladi. Xudo xolasa, barchasini zotiga, qoniga bexijolat, bemalol olish imkoniyatlari mavjud, azizlar. Do'stlar, xudo xolasa, qo'ylarimizni ko'ryapsizlar, emlamalari barcha-barchasi bo'ladi. Ya'ni 6 oylikdan oshgan bu qo'ylarimiz, oldi 7 oylik va eng pasi ham uje 6 oylik qo'zilar. Sutga to'ygan, bundan bag'iga boqsiz, uy sharoitida uje oldinga yuradigan qo'ylarimiz mana shular bo'ladi. Endi bu qo'ylarimizni endigina chorvaga qiziqib qo'y boqaman va chorva qilaman. O'zimizda ham O'zbekistonimizda ham bizneslarni zo'rlari boru degan yangi boshlayotgan aka-ukalarimizga biz bu qo'ylarimizni boqilish ratsionlari va yemlanish ratsionlarini ham biz qo'limizdan kelganicha sizlarga imkon qadar o'zimiz tushunganimizcha sizlarga ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Agarda qurbonliqqa so'yaman, qurbonliqqa ham 30 kilo, 35 kilo lilardan bo'lsa ham Aslbek olardi deganlarga hozir qo'zilarimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Nariyoqda kattaroq qo'zilarimiz, ya'ni 7 oy, 8 oy, 9 oylik qo'zilarimiz bor. Shular haqida
ma'lumot berishdi. Biz devam etamiz azizlar. Qiziqqanlar 1 million 700 ming simdan optimga ekraningizda raqamlar doimo sizning xizmatingizda. Ijtimoiy tarmoqlar bor. Telegram, WhatsApp shu orqali ham bizni musofirdan kuzatib turgan bo'lsangiz, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin do'stlar. Qo'zilarimiz nima deyapti do'stlar? Puliga arziydimi? Arzoni faqat bizda deganlar kommentariyada yozib qo'yinglar. Keyingi videolarda sizlarga bundan da yana ham arzonlarini olib kelib, sizni xonadoningizga yetkazib berishga harakat qilamiz azizlar. Kattaroq qo'zilarimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Do'stlar, 8 oy, 9 oylik qo'zilarimiz nima deyapti? Mana 2022 yilda eng oldi nomer 1 qo'zi qo'chqonlari mana mashular bo'ladi mana do'stlar. Urug'likka, nasllikka mana janavar qo'zilarni qaranglar do'stlar. 2 yashar qo'chqor deb o'ylamanglar. Bular 2 yashar qo'chqor emas. Bu yilgi 2022 yilda eng oldi qo'zi qo'chqonlari mana shular bo'ladi mana. Ho'p, qaranglar janavarlar. 6 dona xolos o'zi. To'g'risi bunaqasi har doim ham kelavermaydi. Sababi bunday qo'zini o'zi sotishmaydi ham aslini olganda biz ishqibozchilikka obunachilarimiz bir baza qilsin deganlarga nomer adinlaridan 6 dona sizdan xonadoningizga yetkazib berish uchun olib keldik do'stlar. Bu qo'zilarimiz qaranglar janavarlar. Do'stlar, qo'zilarimiz arziydimi? Boqishga, nasllikka va agarda qurbonlikka yaxshi niyatda ehson qilaman deganlarga ham bemalol go'shini 30 kilo, 35 kilo go'shtni oqlab beradigan qo'zi qo'chqonlarimiz mana. Janavarlar. Janavarlarni qaranglar. Mo, mana, mo, qo'zimiz nima deyapti do'stlar? Sariq qo'chqor, Tojikistonning toza simjun qo'chqori mana. Mo, qarang, mana, mana bu yerdan mana shu tulab, sekin tulab ketishni boshladi. Qo'zi hali tishini ochib ko'rsatib qo'yinmayapti. Mana, hali do'stlar, haqiqiy qo'zi mana shu bo'ladi mana. Haqiqiy nasl, haqiqiy toza hisori qo'y mana. Do'stlar, bu qo'zilarimiz 3 million so'mdan baho qo'yyapmiz. Qiziqqanlar ekraningizdagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqarasizlar. Xohlasa agar bir joyda olaman, siz kelishadigan joyi bor. 3 million so'mdan optim. Lekin bozorda 3 million, 3.5 million, 32-33 sotilayotgan ishchay qo'chqonlarni oldiga shunday olib kelib qo'yib ham ko'raverasiz. Sifatiga, zotiga ustunlik qiladi. Lekin go'shiga misol ja ustunlik qilib yormasligi mumkin, lekin holatiga, borib bo'ybastiga, boshqasiga uje bemalol ustunlik qilaveradi. Qiziqqanlar 3 million so'mdan optimga baho qo'yyapmiz. Ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqinglar. O'zbekiston bo'yicha dastavkalarni qilib beramiz va mana shunday toza-toza qo'ylar barcha o'zbek xonadonlarida kamida 200tadan bo'lishlaydi, nasib qilsin deb qolamiz. Do'stlar, mana ko'rdinglar, sizlarga qo'limizdan kelganicha zo'r-zo'r qo'zi qo'chqonlarimizni ko'rsatib o'tdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozinglar. Biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'irlab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek Us kanal admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda görüşkünce omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.